Sal ko'tarildi. Eski очки ga nisbatan hozir yaxshi ko'ryapsiz. Eski очки da pastroq edi, зрение o'shani hisobiga ko'rishi pastroq edi. Bunda sal ko'targanimizni hisobiga sal bosh aylanadi, lekin o'tib ketadi. Uzoq 2 soat xudo xohlasa adaptatsiya qilgandan keyin o'tib ketadi. Qanaqa ko'ryapsiz? Yaxshi. Zo'rmi? Qiyinchilik yo'qmi? Inshaalloh yo'q hozir. Xo'p. Mana shu narsani aytib bersangiz, 93427. Bo'ldi. Agar shu очки ngizni yechib bersangiz, qoraytirib beraman. Qoraygan holatda qanaqa ko'rishingizni ham aytib yuborasiz. 3 sekundda, mana 5 sekund bo'ldi. Mana 5 sekundda qoraygan holati mana shunda turibman. Qanaqa ko'ryapsiz? 93427. O'zgarish yo'qmi? Yo'q. Qorayganda ham, oppoq turganda ham o'sha holatda ko'raverasiz. Inshaalloh. Sizni ko'zga tushgandan xato qilmaganimizdan man o'zim xursandman. Yaxshi ko'rayotgan bo'lsangiz, xursand bo'lsangiz, yanada xursand bo'laman. Rahmat. Salomat bo'ling. Alloh razı olsun.